Ekanlar. Bizada Hayit bayramiga скидка lar boshlangan. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. -35% скидка da. Chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Magazinimizdagi har bitta libosga скидка berdik. Chunki oyisiga, buvisiga sovg'a oladiganlar ko'p, men bilaman. Hamma mijozlarimizni o'zgacha yaxshi ko'ramiz, o'zgacha chiroyli liboslarimiz juda ham ko'p. Kelinglar, hammanglarni kutamiz. Chiroyli, ajoyib model. Shifon ko'ylagimiz, подкладка натуральный ПБшка. Belida shunaqa поясочек i bor. Qizil kantlar bilan bezak berilgan. Toshlarini qaranglar, juda ham chiroyli. Рабочий кармашка lari bor. Yumshoq, yengil, ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Jonlar, libosimizlarni go'zalligini ko'ringlar. Buni ajoyibligini ko'ring, shunaqa украшения lar bor. Пуговица lar bilan bezak berilgan. Ular рабочий emas. Yenglarini qaranglar, chiroyliligini. Ajoyib model. Размер lari 42 dan 48 gacha. Men sizlarga 42sini kiyib ko'rsatdim. Lady Lord do'konlarida скидка lar ketyapti. Kelinglar. Hammanglarni kutamiz. Bayramga, hayitga sovg'alar olinglar yaqininglarga. Lady Lordda kutib qolamiz. Qizilchalar, juda ham go'zal libosimiz. Kiyganda juda chiroyli, ajoyib model. Размер lari 44 dan 50 gacha. 44ini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Bayramga hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Kelinglar. Ko'ylakning go'zalligini ko'ringlar. Yozgi narsa, yumshoq, yengil materialichi. Такой, nima desam bo'ladi buni? Krep shifonga o'xshagan narsami? Yumshoq narsa. Ajoyib. Hali состав ini olib sizlarga rasmga qo'yib qo'yaman. Размер lari 42 dan 48 gacha. Men sizlarga 42sini kiyib ko'rsatdim. Рабочий кармашка lari bor. Yenglarini qaranglar. O'rangan qizlarga ham zo'r turadi bular. Qizlar, narxini aytaymi sizlarga? 1 million so'm qilib beraman. Bayramga olib kiyinglar. Sovg'a qilinglar. Juda ham chiroyli modellarimiz ko'p. Lady Lordda kutib qolamiz. Ko'ylagimizni go'zalligini ko'ringlar. Shohona, shunaqa bayramona ko'ylaklarimiz bor. Yenglarini qaranglar, ajoyibligini. Buni o'rangan qizlarimizga ham zo'r turadi, qaranglar. Materiali juda ham yumshoq, yengil, yozgi narsa. Украшения lari bor, shunaqa рабочий кармашка lar bor. Размер lari 42 dan 48 gacha. Narxini 1 million so'm qilib beraman. Kelinglar, Lady Lord do'konlarida bayramga juda ham chiroyli modellar ko'p. Скидка larimiz ham shunga yarasha, kelaveringlar. Hammanglarni kutib qolamiz. Qizlarjonlar, ko'ylagimizni go'zalligini qaranglar. Shifon bu, juda ham chiroyli. Imitatsiya двойка qilingan, lekin bu ko'ylak, qizlar, juda ham chiroyli. Qaranglar buni. Bezaklarini, украшения larini ko'ringlar. Toshlarini go'zalligini ko'ringlar. Размер lari 44 dan 50 gacha. Egnimdagisi eng kichik размер i. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Narxini 1 million 300 qilib beraman. Ko'ylagimizni go'zalligini qaranglar, chiroyliligini qaranglar buni. Ajoyib model. Размер lari 42 dan 48 gacha. Shifon bu, imitatsiya двойка qilingan shifon. Toshlarini qaranglar, украшения larini, yenglarini qaranglar. Shunaqa chiroyli, ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Narxini 1 million 300 qilib beraman bayramga. Kelinglar, hammanglar olinglar, sovg'a qilinglar, o'zinglar kiyinglar. Kelinglar. Ko'ylagimizni chiroyliligini ko'ringlar, ajoyib model. Размер lari 44 dan 50 gacha. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Ko'ylagimizni go'zalligini ko'ringlar. Ajoyib model, рабочий кармашка lari bor. Satin bu, qizlar. Yumshoq, yengil, juda ham chiroyli. Образный qilingan, mana kim qorni bo'ksalari bo'lsa ham sezilmaydi. Juda ham chiroyli. Размер lari 44 dan 50 gacha. Men sizlarga eng kichigini kiyib ko'rsatdim. Toshlarini go'zalligini qaranglar, buni chiroyliligini. Mana bayramga, to'ylarga, hayitlarga, mehmonga borishga, mehmonga kelishga, mehmon kutishga ham juda chiroyli. Ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Buni ranglari bor, to'rt xil. Kelinglar. Qiziljonlar, ko'ylagimizdan yonib turishini qaranglar, toshlarini qaranglar. Juda chiroyli, yenglari shunaqa chiroyli, qarang. Ajoyib. Mana hayitga, bayramga shunaqa chiroyli ko'ylaklarimiz bor. Oyijoniylarga, buvijoniylarga sovg'a qilinglar. Juda chiroyli. Размер lari 44 dan 50 gacha. Men sizlarga 44ini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa shohona, bayramona ko'ylaklarimiz bor, kelinglar. Go'zalligini ko'ringlar libosimizani. Chiroyliligini ko'ringlar, shunaqa. Qaranglar, ajoyib model. Buni boshqa rangi ham bor. Lekin menga juda ham yoqdi mana shu rangi, qaranglar. Juda chiroyli. Ko'ylagi ichidagisi organza, yumshoq, yengil shunaqa. Isib ketmaysizlar bunda lekin yumshoq, muzdek narsa. Toshlarini qaranglar. Ajoyib model. Orqasidagi gulini qaranglar, chiroyli. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Razmerlari 40 dan 48 gacha. Kelinglar. Qiziljoylar, shunaqa chiroyli ko'ylagimiz, qarang. Ajoyib model. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Yumshoq, yengil, ajoyib. Ishga kiysanglar ham zo'r shunaqa. Razmerlari 44 dan 50 gacha. 44 bilishim kelgan. Mana 44 manga ozgina kattaroq. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Bizda hozir скидка lar mavsumi. Kelinglar. Qiziljoylar, ko'ylagimiz shunaqa chiroyli. Kiyganda ajoyib turadi. Man уже charchab qoldim, bu ko'ylakni ko'rsatishga jon yetmadi kuchim. Xullas kalom. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Kimga kerak bo'lsa, kelinglar. Bu маломерка ekan. Keyin bo'yi pastroq ayollarga yaxshi turadi. Французский длина da chiroyli model. Qiziljoylar, shunaqa ko'ylak jigitcha bilan birga. Judayam chiroyli. Ustidagisini qaranglar, шифон итальянский. Yumshoq. Ichida подклад i bor, shunaqa chiroyli. Кофточка si, ko'ylagini yengi manshetida. Jaketigini qaranglar, qanaqa chiroyli. Judayam chiroyli, ajoyib model. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Man sizlarga 44 ini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa chiroyli, ajoyib modellarimiz bor. Narxi 1 250 000 so'm. Kelinglar, hammanglarni kutaman. Qizlarjonlar, shunaqa go'zalman. Qaranglar. Ajoyib kiyganda chiroyli. Украшения lari shunaqa, toshlari, bezaklarni qarang. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Man sizlarga 44 ini kiyib ko'rsatdim. Ko'ylagini yengi manshetida. Judayam chiroyli, ajoyib model. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, марлёвка. Yengil, yumshoq, ajoyib. Buni модный qizlarga zo'r ekan, qaranglar. Mana. Judayam chiroyli, badanga yoqadigan narsa. Yozgi narsa. Buni dam olishlarga mokasinalar bilan ham kiyib ketishga zo'r ekan. Кармашка lari bor. Judayam chiroyli. Ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Ajoyib, yumshoq, yengil, kiyganda shunaqa bayramona, shohona, chiroyli ko'ylak. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz.